Akalar, 4 kilo 700 oqdumlardan. Andijon ahli ham yaxshi bilishadi oqdumni. Toshkent bilan mana. 4 kilo 700 tarozidek holat sotilayotgan. Hali birorta cho'qishtirganim yo'q mana. Joni insonlarga. Go'zal chiqib yuborgan jo'ja akalar mana. Красавчик. O'ta go'zal. Mana мужик im. Joni sog' bo'lsin. Pariga ham kayf qilib yuborasizlar bu jo'jani. Ko'rinyaptimi o'zi? Mana oldilarini bitta ko'rib qo'ying. Oldirog'idan janivor. Мужик. Oyog'iga bitta yaqinlashtirib, bittada aqli yetadigan odam biladi. Ikki oyog'ini. Oldini ham bitta ko'rsin. Joni inson. Xo'roz qisqa qilib gapirsa, keldimi? Joni sog' bo'lsin. Bo'ladi. Akalar, bu xom jo'jam bo'ladi. Olinglar dedim, bola jo'ja. Joni inson bo'lgan. Hozir o'zidan bir ikki kalla katta kichik qo'ydik. Uzib tashlasa nima deysizlar? Korpuslari yurib, uzib tashladi. Sanali tepdi. Xo'roz yotib qoldi. Mana xo'roz. Соперник. Ko'ringlar, oyog'ini ushamay qoldi xo'roz. Gardanlarini uzib tashladi mana. Haldan beri silab qo'ydi. Silayapmiz, xo'roz oyog'ini ushamayapti, uzib tashladi u. Qaranglar. Ko'tardi, kallalari soppa sog' xo'roz. Ikki kalla katta kichik, mana kallalari soppa sog' ko'ringlar mana. Bu tomonni qaranglar. Pastga bitta qo'yib yubordi endi. Bu ham toza xo'roz. Bu qaranglarchi, ayam ushamay qoldi xo'roz. Qanot qoqsa tushib ketyapti. Korpusni uzib tashladi. Jon inson, qoqdi qanotingni. Bu qaranglar, oyog'i ushamay qoldi xo'roz, uzib tashlasa. Uzib tashladi, uzib. Gardanni ko'tarolmay qoldi. Olib turdi. Mana bu jo'jamiz. Haqiqiy jonini chiqarib yuborgan uradi xo'roz. O'g'il bola. Qoyillatib qo'ydi, katta kichik. Ay, красавчик мужик im. Ey o'g'il bola. Joni sog' bo'lsin. Bo'ladi. Yana bitta hamtanasi. Toshkentlik. Mana. Бордовый. O'zi mana xo'roz sal uzoqlashtiring. Cho'qiydi omma, вообще erkak. Mana. Ko'rib olaveringlar. Turishini joni inson bo'lgan. Xo'roz qilaman deganga yarama 4 kilo 300 bu ham. Tarozida ham turmayapti janivor. Qo'yalmadim qisqasi. Mana tumshuqlar. Hozirgidan bir xil вес lari ham. Mana bitta ko'ringlar, tonni ham. Haqiqiy бордовый. Oyog'i nima deyapti? Takilar. Kattaligini ham ko'ryapsizlarmi jo'jani? Xo'roz qisqa qilib. 4 kilo 300 akalar. Joni inson bo'lgan. Mana красавчик. Xo'roz qilinsa zo'rliq qurish bo'ladi. Badani ham dahshat jo'jani. Joni inson bo'lgan, mana ko'rinyaptimi o'zi? Красавчик, gazini uzunligi.